Har bir insonning orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va gigant bo'g'oz sog'liqlardan bo'lsa, olib qo'rami qo'yga to'ldiraman degan ukalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uz kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devdex oldiga ko'pchilikni talablarga binoan Tojikistonning toza hisori simjun paroda sog'liqlarimizdan 25 bosh sog'liqlarimiz yetib keldi azizlar. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizning narx-navolari, yeb ichishlari qanday, qachon keldi, qayerdan keldi, shular haqida sizlarga batafsil va to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling, biz video syomkamizni boshladik azizlar. Bugungi video bomba bo'ladi, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa sizlarga narxi ham, qo'ydi holati ham, hamma narsasi uchun ma'qul keladigan darajadagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasam biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga 25 bosh velikan gigant bo'g'oz sog'liqlarimizdan kelgan. Xudo xolasa qo'ylarning holati idealni darajadagi, qo'ying bormi desa bor deydigan holatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Junlari ham haqiqiy simjun, hozirgi paytda shu qishki yungi bilan turibdi. Xudo xolasa bu qo'ylarni olib boqqan odam baraka topadi. Sababi qo'ylarni o'zlaring ko'rib, kommentariyada havas qilganlar, havas qildim Aslbek. Inshaalloh meni ham xonadonimda mana shunday gigant nomerading qo'ylardan eng kamida 100 ikkistadan boqishli nasib qilsin deb yozib qoldiringlar. Xudo xolasa sizda ham mana shunday qo'ylardan albatta bo'ladi azizlar. Qo'ylarimiz yeb ichishlariga keladigan bo'lsa, hafta davomida yeb ichishlariga garantiyalar bor. Agarda yemasa, ichmasa, qo'ylarni olib kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xudo xolasa qo'ylarimizni holati juda ham idealni darajadagi qo'ylarimiz. Ko'ryapsizlar, o'zlarining qo'ylarimiz haqiqatdan sog'lom, boqsa bo'ladigan nasllik qo'ylar. Ko'pchilik mendan so'raydi, Aslbek, bu qo'ylarning ichida egizchisi ham bormi degan savollar bo'ladi. Chunki bu qo'ylarimiz ichida ham egizchilar bor, lekin men sizga mana u egizak, bu egizak demayman, faqatgina primerni misol ichidan chiqib qoladi. Biz ham endi cho'pondan olinadi. Cho'pondan olingandan keyin bu qo'ylarning qaysi biri egizchiligini bilinmaydi. Shuning uchun xudo bersa, ikkitadan tug'iydiganlari ham bor. Mana bunga o'xshagan qonni kattalar mana shu qo'yimiz ham o'zi 15 kun 20 kunda tug'iydigan holatga kelib qoldi. Xudo xolasa qo'ylarimiz tishlari yosh, 1-chi, 2-chi, 3-chi tug'ma sog'liqlarimiz, ya'ni 2 tish, 4 tish, 6 tish holatdagi sog'liqlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Agarda qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib, aloqaga chiqib, mana shu qo'ylarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Like'ni bosamiz va endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yiq suyug'i, ariq yuz semizi optimga 3 million 800 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. 25 boshni bir joyda olaman deganlarga. Agarda ichidan 1ta, 2ta, 4ta, 6ta, 8ta, 10ta tanlab olaman siz, uni holatiga qarab kelishamiz. 3 million 800 ming so'mdan optim baho qo'yyapmiz. Xudo xolasa narxi ham juda ham zo'r. To'g'risi qo'ylarni boqqan odam baraka topadigan qo'ylar. Asosiysi qo'ying bormi desa bor deydigan narsa boqish hammaning ham orzusi bor. Shuning uchun tavsiya beraman. Endigina qo'y boqishni boshlayotgan ukalarimiz, shoshilinglar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga 25 bosh velikan bo'g'oz sog'liqlarimizdan yangi partiyalari keldi, xudo xolasa. Do'stlar, bosamiz, padalisa qilamiz, chorvadorlarga mana shunday qo'ylarni izlab yurgan ukalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar. Asosiysi butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. 5tadan oshiq oladigan bo'lsangiz, vodiy bo'yicha dastavkalar tekin. 10tadan oshiq oladigan bo'lsangiz, butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni tekinga yetkazib beramiz, hurmatli obunachilar. Shoshilamiz. Mana ko'rdilaringiz do'stlar, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video syomkamizni tayyorlab o'tdik. Agarda videoyimizda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Yoqqan bo'lsa, tirsillatib like'ni bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarning chorvasiga doimo baraka tilaymiz azizlar. Omon bo'ling.